Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari. O'zbekiston Coca-Cola 2022 Kubogi final uchrashuvi oldidan o'tkazilayotgan matbuot anjumanining ikkinchi qismiga xush kelibsizlar. Demak, xabaringizlar bor, 2022 yilgi mamlakat kubogi final bahsida mamlakatimizning ayni paytdagi ikki grand klublari Navbahor hamda Nasaf o'zaro kurash olib bormoqda. Final oldida matbuot anjumanining ikkinchi qismida Nasaf jamoasi bosh murabbiyi Ro'zipul Berdiyev hamda jamoani ayni paytdagi ikki yetakchi futbolchilari Umarbek Eshmurodov hamda Darko Stanovich demak savollarga javob berib o'tishadi. Savollarga o'tishdan oldin jamoa a'zolarining fikrlari bilan qiziqsak, Ro'zipul aka jamoada ayni paytda kayfiyat qanday? Bolalarning ruhiyati to'g'risida o'yin oldi fikrlaringizni bildirib o'tsangiz marhamat. Assalomu alaykum barchaga, xayrli kech. Ertangi o'yin ajoyib muhitda bo'ladi. Stadionni bugun borib tanishdik. Maydoni ham holati, stadion ham ajoyib holatga keltirilgan. O'shuning uchun men kutyapmanki, ertada bu ertangi o'yinda ajoyib muhit bo'ladi muxlislar tomonidan. A maydonda esa albatta ikkita yetakchi jamoa, ikkita kuchli jamoa. Hozirgi kunda chempionatimizning eng yetakchi, eng kuchli jamoalari erta maydonda g'alaba uchun, natija uchun men o'ylaymanki maydonda haqiqiy jang bo'ladi. Biz bu o'yinga tayyorgarligimiz ancha yaxshi olib bordik. O'yinlar orqali ko'proq o'ylaymanki, ertaga bo'ladigan o'yinda yigitlarimiz shay, bizning asosiy maqsadimiz ertangi o'yinda ijobiy natija qilib, muxlislarimizni xursand qilish. Chunki bizda bu turnirlarda qatnashish, bu bunaqa o'yinlarda o'ynash tajribasi ko'p orttirdik. Men o'ylaymanki, bu tajribamiz ertangi o'yinlarga asqotadi. Kattakon rahmat fikrlaringiz uchun. Marco, could you share please with your expectations, predictions ahead of tomorrow's very important match? Конечно, очень важная игра. Финал это, ну, как бы особенная игра. Все большие ожидания от этой игры, да, так и у нас на завтра большие ожидания, постараемся играть свой футбол, свою игру, то, что нам от нас тренер требует, и постараемся сыграть на 100% и принести довольство, как сказать, чтобы все были довольны и как в прошлом году. На сербском скажи. На сербском лучше, да. Katta rahmat. Umarbek, marhamat, siz ham fikrlaringizni bildirib o'tsangiz, final oldidan. Assalomu alaykum hammaga. Ertaga biz uchun mikrofonni olib. Biz uchun mavsumdagi bo'lsin. Mavsumdagi muhim o'yinlarimizdan biri bo'ladi. Xudo xolisa borimiz beramiz, g'alaba uchun faqat. Imkoniyatimiz chiqsalar 100%. Katta rahmat. Ana endi marhamat, savollarga o'tishimiz mumkin. Savollar bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum. Savolim Husayn Abchayev bilan bog'liq. Bugun u mashg'ulotlarda ishtirok etmadi va bu katta ehtimol bilan ertangi final uchrashuvida ham maydonga tushmaslik xavfi bor degani. Agar shundan kelib chiqsak, hozir sizni tarkibingizda faqat bitta sof hujumchi qolyapti, Lima Cruz. Bu sizga ertaga finalda finalga taktika tanlashda biroz qo'lingizni, ya'ni tanlovlaringizni kamaytirib qo'ymaydimi? Bu qanaqadir taktika tanlashda sizga minus kelishlaydimi, yo'qmi? Husayn Norchayevni yo'qligi biz uchun katta yo'qotish. Bu albatta oxirgi o'yinlarda bilasizlar, Husayn jamoamizga gollar bilan emas, mehnati bilan juda katta foyda keltirayotgan edi. Afsuski, ertangi o'yinga Husayn qatnasha olmaydi. Biz agar e'tibor bergan bo'lsanglar, polufinalda ham yo'qotish bilan o'ynadik. Oybek Bozorovni yo'qligi ham o'shuning uchun biz oldin ham aytganman, o'z zaxiramizdan, o'z imkoniyatimizdan maksimal foydalanamiz. Da ba'zida o'sha taktik sxemamizni o'zgartirishimiz mumkin yoki safdagi o'yinchilarni o'zgartirishimiz mumkin, lekin o'ylaymanki, biz ertangi o'yinga to'liq tayyor bo'lib, taktik har jihatdan natija uchun borimizni beramiz. O'shuning uchun biz buni kutilgan narsalar, jamoalarda bu narsa bo'lib turadi, o'sha yo'qotishlar. Lekin biz ichki zaxiramizdan, o'sha bor o'yinchilarimizdan maksimal foydalanishimiz kerak bo'ladi, shundan foydalanib kelyapmiz. Men o'ylaymanki, yigitlarimiz ertangi o'yinga Husayn Norchayevni o'rnini to'ldirishga harakat qilishadi. Balki sxemamizni o'zgartiramiz, balki tarkibimizni o'zgartirish qilamiz, lekin
ertangi o'yinda o'sha g'alaba uchun borimizni berishimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari albatta bizda yana bir hujumchi bor, yosh hujumchimiz Shohzod Akramov. Uni ham bilasizlar, ba'zi bir o'yinlarda uni o'yinlarga qo'shib turamiz. Kerak bo'lsa, uni ham ertangi o'yinga biz tayyorlab olyapmiz. Katta rahmat fikrlaringiz uchun. Marhamat, boshqa savollar bormi? Rozhon aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kechagi o'yindan so'ng kayfiyat aloq turib turibmiz. Lekin men nima demoqchiman, mana Stanovich penaltini ura olmagan bo'lsa ham kayfiyat aloq. O'zi umuman bunaqa o'yinlardan so'ng ruhiy tayyorgarlik ko'rishni o'zi kishiga kuch kerak bo'ladi. Siz ham o'zingizga ham jamoaga mana shunaqangi ruhiy kuchni qayerdan topasiz? Buni yo'qotmaslik kerak hech qachon. Har qanday holatda ham tayyorgarlikni, o'sha ruhiy tayyorgarlikni yo'qotmaslik. O'zi bilasizlar, sportda, futbolda ruhiy tayyorgarlik har doim birinchi o'ringa chiqadi. Har bir mag'lubiyat yoki o'sha siz kutgan o'yin chiqmaganda kayfiyatingiz buzilaversa, albatta bu keyingi o'yinga ta'sir qilishi mumkin. Biz o'tgan o'yinni esdan chiqardik. Albatta 2 ochko muhim edi, biz uchun juda ham muhim edi. Buni Marko ham penalti ura olmagan bilan buni tushunib turibdi, yaxshi. O'sha kecha o'yindan keyin ham aytib o'tdim, faqat bitta Markoning xatosi emas, biz boshqa vaziyatlardan ham foydalanishga ishimiz kerak edi. Keraklicha vaziyat yaratib oldik. Bu o'tdi, buni qaytarib bo'lmaydi. O'sha uchun biz ertangi o'yin haqida, kubok haqida ko'proq o'ylayapmiz. Kayfiyatimiz mashg'ulotda ham bu haqida gaplashdik, yigitlar bilan alohida ham gaplashdik. A'lo darajada, chunki asosiy niyatimiz, maqsadimiz ham kubokda ham chempionatda maksimal harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Kattakon rahmat. Yana savollar bor? Ro'zuxon aka, ertaga tanlash imkoniyati bo'lsa, nasab qaysi birini tanlaydi? Kubok yoki Superliga? Ikkalasi uchun ham kurashamiz, chunki ikkalasiga ham juda yaqin turibmiz. Yo'q, yaqin turishingiz, lekin tanlash imkoniyatingizga kelib qolsa, masalan. Yo'q, ikkalasini ham juda ham xohlaymiz, endi tanlash albatta, chunki bilasizlar nimaga bu narsaga e'tibor qaratayapmiz va shunaqa o'yinlar bo'ldiki, biz liga chempionatini o'ynaganimizda har 3 kunda ham o'yin o'tkazdik. Yana ob-havo juda ham og'ir holatda bo'lganda. O'sha uchun o'ylaymanki, jamoam bunaqa o'yinlarga tayyor. O'sha uchun men sizlarga hozir savollaringizga aniq javob bera olmayotganim, biz ertaga ham maksimal harakat qilamiz, chempionatda ham yuqori notada tugatishga harakat qilamiz. Asosiy maqsadimiz shu. Bizdan ham shuni kutyapti, o'zimiz ham buni juda ham xohlab turibmiz. O'sha uchun ertangi o'yinni yo chempionat ajratmagan bo'lardi. Ro'zuxlarga siz uchun tasavvurdagi 10-chi final ertaga to'liq faoliyatingizdagi va o'rtaga o'sha Chempionlar Ligasiga to'g'ridan-to'g'ri yo'llanmangiz kelgan. Shu tomondan inobatga olsak, uchrashuv juda ham muhim. Lekin raqibim juda ham kuchli raqib, o'sha hamma bilibdi. Shu tomondan olib qarasangiz, nasab ertaga o'zingizni o'yinni o'sha to'p bilan o'ynashni yaxshi ko'rasiz. O'zini o'yinni o'tkazishga raqibga harakat qiladimi yoki raqibga moslashgan holda ikkinchi raqam ustida o'ynashga zaqiladimi? Birinchi savolingiz keladigan bo'lsak, bizda liga chempionatida o'zi zaxiramiz bor. Biz keyingi yil baribir liga chempionatida o'ynaymiz. Bu juda ham bizni xursand qiladi. O'sha avgustda bu keyingi yil boshqa formatda o'tadi menimcha. O'sha avgustda ham liga chempionat musobaqasiga qatnashib juda ham xohlaymiz. Bu yil qatnashib yigitlarimiz bu turnir qanchalik muhimligini juda ham anglab yetishdi. O'sha uchun bu turnirda qatnashib juda ham xohlaymiz. Navbahor jamoasi haqida ko'p ta'rif berish hojati yo'q. Navbahor jamoasi bu yil har yilgiga nisbatan ancha kuchli. Buni o'yinlarda ham, boshqa masalalarda ham o'zlarini yaxshi ko'rsatyapti, tashabbusda ham. O'sha uchun ertangi o'yin oson bo'lmasligini biz kutib turibmiz. Raqib himoyalanishda ham, hujum qilishda ham yaxshi biladi. Lekin biz hech qachon o'z o'yinimizdan qochmaganmiz. O'sha uchun ertangi o'z o'yinimiz orqali ijobiy natija qilish uchun harakat qilamiz. Endi futbolda bilasizlar, ham himoyalanishda ham, ham hujum qilishda ham bilish kerak. Ikkalasini ham esdan chiqarmagan holda boya aytib o'tdim fikrimni boshida. Faqat natija uchun erta ikki jamoa ham borini beradi. Assalomu alaykum. Bo'lak, ertaga jamoa penaltilar seriyasiga tayyormi? Mana Stanovich o'tgan o'yinda foydalana olmadi. Agar o'yin davomida yana penalti sodir bo'ladigan bo'lsa, yana Stanovich tepadimi penalti? Yo, bu safar boshqaga beramiz.
Bize otken sefer aydım, Nurchev yaxşı bacarardı deyip. Stanovic bilesle, ikide penaltı uğralmagan bulsa, üçte turta penaltını uğurgen. Bu da yani ertege vermemiz de mersulükümez. Eğer uzige işançı bulsa, elbette veririz. Bilesle, bu kum oyunda, uşa Liga Çempiyonatı'yem penaltılarını amalga uçurgen joyları var. Uşa için bu ruhi tayyorgarlığı, uşa vaziyetteki kim işançı bulsa, uşa oyuncu elbette veririz. Seyre penaltılarım, biz tayyorgarlık uğurgenimiz, bunge o'ylaymiz agar ungacha boradigan bo'lsa o'yinchilarimiz bor bu narsani bajaradigan. Tashakkur. Yana savollar bor? Marhamat. O'zbek o'yin kubog o'yinlaridagi asab barcha gollarni himoyachilar kiritgan. Barchasini bu nima bilan bog'liq o'sha uchrashuvni muhimligini his qilgan holda doim natija bilan o'ynash evazigami yoki shunchaki tasavvurmi? Yo, oldin ham aytib o'tdim bu savolga. Men o'sha himoyachilardan ham o'sha golli vaziyatlarni golga aylantirishni ko'proq talab qilamiz. O'zi bilasizlar, hozirgi zamon futbolida oldin ham shunaqa bo'lgan standart vaziyatlar futbolda juda ham muhim. 50% golli standart vaziyatdan uriladi degan gaplar bor, buni ham o'zlaring yaxshi bilasizlar. O'sha uchun bu narsalardan, bu qulayliklardan foydalanadigan o'yinchilarimiz bor. O'sha uchun ularga standart vaziyatlarda ko'proq hujumga qo'shilishini, o'sha golli vaziyatlarni golga aylantirish talab qilamiz. O'sha uchun oxirgi statistikalar shuni ko'rsatyaptiki, jamoamizning himoyachilari hujumda yaxshi harakat qilyapti. Assalomu alaykum. Savolim, oxirgi o'yinlarda jamoaning asosiy o'sha figuralari va qanot futbolchilari edi. So'nggi o'yinlarda ko'p zaxiraga olyapsiz. Nasrullayev ham, Said ham Qizilqumga qarshi o'yinda Nasrullayev noroziligini bildirdi. Oxirgi o'yinda Said ular bilan hozir aloqalar qanaqa va ikkinchi savolim, bu yil Babayanni jamoasini hali mag'lub etmadingiz. Bu seriya buziladimi? Bu statistikaga ko'p e'tibor qaratmaymiz. Birinchi savolingizga qaytaman. Said bilan Nasrullayev juda qanotlarda ko'p katta hajmdagi o'yinlarni o'yinlarga ko'p mehnat qilishadi. O'sha uchun ba'zida charchoq qolamaslari bo'ladi. O'sha oxirgi o'yinlarda ko'rgan bo'lsanglar, ularni biz charchoq sifatida yoki taktik jihatdan qaysidir nimandir o'zgartirmoqchi bo'lsak, ularni zaxiraga olyapmiz. Albatta bundan norozi bo'lishi bu tabiiy hol. Bu narsa har bir futbolchida bo'ladi. Hamma o'ynashni xohlaydi, lekin murabbiylar hal qiladi, kim qachon qancha vaqtda yordam berishi. O'sha uchun ular ham o'yinga tayyor, ularning o'rnida boshqa o'yinchilarimiz ham bor. O'sha uchun bizda 20 ta yigit shug'ullanyapti, o'shalardan imkon qadar ertaga foydalanamiz. Rahmat. I have some questions to the players. Could you please tell us your message to the fans ahead of tomorrow's match? Maybe you have some messages to the fans of Nasaf FC. Финал это самая интересная игра, я только могу позвать болельщиков, да, чтобы пришли на стадион, поддержали нас, поболели, потому что такой день, праздник футбола, надо как бы поддержать и с трибуна, и мы постараемся сыграть хорошо и порадовать наших болельщиков, конечно. Thank you very much, Umar Bey. Ertangi uchrashuv oldidan Nasaf jamoasining muxlislariga tilaklaringiz, ularga qandaydir chorlovlaringiz bormi? Albatta, biz balichilarimiz juda tayyorgarlik ko'rishyapti finalga kelishga. Yaqinlarimiz, muxlislarimiz, albatta biz ular uchun borimizni berib harakat qilamiz maydonda. Va chiroyli o'yin ko'rsatishga harakat qilamiz. Katta rahmat. Rahmat. Ro'zog'ul aka, ikkala jamoa ham yaxshi bilamiz. Natija uchun o'ynashi juda yaxshi biladigan komandalar hisoblanadi. Mutaxassis sifatida fikringiz qiziq. Ertangi o'yin hujumlarga boy, sola-sol futbol bo'ladimi yoki ikkita tajribali murabbiyni taktik kurashimi? Rahmatjon. Men o'ylashimcha ehtiyotkor o'ynaydi ikki jamoa ham. Chunki bu yerda o'zi ikkinchi o'yin yo'q. Boshqa imkoniyat bo'lmaydi. O'sha uchun qancha vaqt o'ynashimiz hozir ayonmas, lekin menimcha yana bir qaytarib aytaman, erta natija uchun ikki jamoa ham ehtiyotkor harakat qiladi. Menimcha hech bir jamoa ertangi o'yinni chiroyli yoki sifatli bo'lishini birinchi o'ringa qo'ymasa kerak. Ertaga asosi menimcha natija uchun kurashiladi. O'sha uchun boya aytib o'tdim gapimni boshida, erta maydonda haqiqiy har bir qarshi maydon uchun, to'p uchun,
jangga boyroq o'yin bo'ladi deb biz kutyapmiz. Rahmat. Marhamat. Xo'p, Ro'zuqlarga ertaga final bahsida Vabankga borasizmi? Misol uchun, penaltilar seriyasiga tayyorgarlik ko'rdik deyapsiz hozir. Umuman oldinga chiqib, o'sha 90 daqiqani o'zida hal qilish niyatingiz ham bormi? Aytaylik, uchrashuv o'sha durangga qarab ketyapti. Nimagadir haligi bir oldinga chiqib intilish shunaqa ham niyat ham bormi? Bizning rejamiz bor, bu oxirgi siz aytadigan narsa bizning oxirgi rejalarimizga kiradi. Gapim tushungandirsiz, balki biz ba'zi bir o'yinni sxemalari bo'yicha ishladik. O'sha kerak bo'lsa, biz tavakkalchilikka borib, o'sha oxirgi variantimizdan foydalanamiz. Tashakkur. Savol Umar Eshmurodov keldi. Shu bilan Ro'zqulovga ham so'nggi 2-3 ta o'yinda ko'rdik. Umar Eshmurodov o'sha libero yoki o'sha tayanchani himoya sifatida maydonda to'p surdi. Avvaliga 20-30 daqiqa keyin asos tarkibga ham tushirdingiz. Bu nima bilan bog'liq? Umarni bilasizmi, o'zi markaziy yarim himoyachi bo'lib futbolni boshlagan. Xabarlaring bor? Xabarlaring bo'lmasa yana bir bayt o'taman. Shortan jamoasida birinchi futbolni boshlaganlarida bu o'zi o'sha markaziy tayanch himoyasida o'ynar, yarim himoyada o'ynar. Uchinchi buni tajribasi bor, u yerda o'ynashga. Umarni bilasizlar, ko'proq aqlli harakat qiladi. Maydonni yaxshi, o'sha o'yinni yaxshi o'qiydi. O'sha uchun yerda o'ynatishimga men hech qanaqa muammo ko'rmayman ba'zida. Akmal bilan Marko ba'zida o'sha charchagan holatlari bo'lsa yoki qayerdadir bizda sentralni markaziy himoya yarim himoyachilar ko'p. O'sha uchun Umarni ba'zida o'sha pozitsiyadan o'ynatyapmiz. Uni o'yinlardan qoniqyapmiz. Kerakli paytda uni yana ham o'sha pozitsiyada ko'rishlaring mumkin. Marhamat. Umar aka, Nasaf jamoasi o'yin uchun maydonni holati juda ham muhim. Uslubdan kelib chiqsanglar, hozir mashg'ulot o'tkazildi Qo'rg'on sport majmuasida. Bu holatda haqida fikr sanab ertaga xalaq bermang. To'g'ri aytdingiz, biz ko'p qisqa harakat qilamiz paslar bilan. Maydonni ko'rdik, yaxshi holatda. Endi ularga nima desam, maslahatim yanada qarasa maydon yanada yaxshi bo'ladi. O'zi hozir 3-4 oyda o'zgargan. Juda zo'r deb bo'lmaydi, lekin yangi maydon deb bo'lmaydi. Hozir notekis joylari bordiroq, lekin umuman olganda yaxshi, biz o'zimiz yaxshi his qildik turnirda. Kattakon rahmat. Marhamat, so'rang. Ro'zuqlarga biz bir necha yillar oldin o'sha Chempionlar Ligasida Bobur Abduxoliqovni kashfiyot sifatida ko'rganmiz. Keyinchalik mana Husayn Norchayevni ko'rdik. Boya tilga olgan futbolchingiz ham kelajakdagi Ro'zuqul Berdiyevning haligi bir kashfiyoti desak bo'ladi. Keyinchalik mana shu final orqali haligi yorib haligi chiqadigan futbol sifatida. Kashfiyotlar menimcha ko'p bo'ladi. Hozir men kuzatib boryapman. O'sha futbol maktabimizdan uni dublyor jamoasiga o'tkazdik, yana bir hujumchi chiqyapti. Unga ham imkoniyat berishga harakat qilamiz. Shahzoddan bilasizlar, liga chempioni, ba'zi bir o'yinlarda qatnashdi. Lekin Shahzodning kamchiliklari bor, sifat darajasini yaxshi o'stirish kerak. Ko'p yuguradi, raqibga bosim o'tkazadi, lekin o'sha kachisi va sifatida ozgina pasayishlar yoki sayozliklar bor. O'sha uchun agar u tarafini biz yana ham rivojlantirsak, u taraf ustida o'zi ham ko'proq ishlasa, men o'ylaymanki, u hali yosh, 2004-yil, 18 yoshli yigit, menimcha hali o'sish imkoniyati juda ham yuqori. O'ylaymanki, bizda bunaqa kashfiyotlar ko'p bo'lib turardi. To'g'risini aytsak, o'zlaringizga e'tibor bergan bo'lsanglar, bu maqsadimiz oliy deb legionerlarni ko'p taklif qilib, yoshlarga e'tiborimiz sal pasaydi. O'shuning uchun o'ylaymanki, bu siyosatdan, bu yo'ldan qaytmaymiz. Albatta, yoshlarimizni kuzatib boryapmiz, ularga imkoniyat beramiz. Rahmat. So'nggi so'z o'rnida Ro'zuqul aka, final atmosferasi hamda qarshilik muxlislarga tilaklaringiz, fikrlaringiz bo'lsa, ertangi o'yin oldidan. Albatta, ertangi o'yinni men kutyapman. Erta stadion to'lib toshadi. Muxlislar ikki jamoani ham yaxshi qo'llab-quvvatlaydi, chunki O'zbekistonda hozir oxirgi paytda kuzatadigan bo'lsangiz, ikkita jamoani ham muxlislari avjiga chiqqan. Buni biz bugun ham ko'rdik. Qarshida buni juda ham his qilyapmiz. O'ylaymanki, ajoyib muhit yarata oladi ular. Ertangi o'yinda biz o'sha muxlislarni yaxshi o'yin bilan, natija bilan xursand qilishga harakat qilamiz.
Kattakon rahmat. Bugungi matbuot anjumanida ishtirok uchun sizlarga tashakkur bildiramiz. Ertangi uchrashuvda omad tilaymiz. Rahmat. Salomat. Barchaga tashakkur.